Ukam mendan oldin uylangan. Chunki sharoit shunaqa edi. Bizda imkoniyat yo'q edi. 30 yoshimda uylanganman. Ha. 30 yoshimda uylanganman. 30 yoshgacha faqat ijod qildingizmi? Yo'q, imkoniyat bo'lmagan. Aka-ukam bitta uyda turishardi. Moliyaviy imkoniyat, uydagi sharoit. Sharoit ochiq, yashiradi anaqa yo'q. Men uylansam yashashga uyim yo'q edi. Lekin baribir haligi oila qurganga juda katta baraka beradi deydi. Men shuni hayotimda ko'rganman. O'sha ayolimga sovchi qo'yganman, fotihamiz bo'lgan, lekin bir so'm pulim bo'lmagan. Ular bilishmaydi. Bu taraf bilishmaydi. Men shu soch oqarishlari ham menimcha o'shandan qolganda. Kechasi uxlamasdimda, og'iz ochganman, fotiha bo'lgan. Endi tezlashish kerak. To'y kuni ham belgilangan. Keyin meni o'shanda Voydod degan bir filmda o'ynaganman. Muhammad Abduxayr, Muqaddas Xoliqalar bilan. O'sha filmni prodyuser qo'ygandan keyin oradan bir 6 oylar o'tgandan keyin chiqarish kerak edi u kinoni. Biz ijod qilganmiz, boshqa narsa qilganmiz, keyin odamlar sotib olganman uni. 10 million so'mga sotib olib, 80 millionga yaqin pul keltirgan o'sha. O'sha paytda 70 millionga yangi Gentra berardi, yangi Gentra mashinasini berardi. Xudo shunaqa yetkazganki, o'sha bitta filmning daromadi bilan uylanganman, mashina olganman. Lekin to'g'ri uyim ijara edi, keyinchalik uy olganman.